Aka. Assalomu alaykum, kuzatuvchilar. Kenasi nechi pul? Mandarinlarimiz. Do'stlar, подписчик lar подписка bo'lib qo'yishdi. Unutmanglar, mana kaktuslarimiz ham ularlari kelgan. Kamilalar mana. Sikaslar. Bitta mana shunaqasidan bor edi, Mana. To'rt burchakka sahnan bor dedi, to'rt burchakka egaman. Ha. Nima deyapti? To'rt joyga Ekranda nomerga murojaat qilaverasizlar. Palmalar bor, archalar bor. Orxideyalar bor mana. Murojaat qilaverasizlar. Sikaslarni kichkinalari bor mana. Sikas palmani kichkinasi. Pista bor mana. Aukariyalar. Bonsaylarimiz. Ekranda nomerga murojaat qilaverasizlar. Nok bor, bu koronavirusnik mana. Mana guli bilan turibmiz. 30 mingga berasanmi?